Avvalo xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Ro'zboy? Rahmat. Bizning suhbatdoshimiz eng mashhur jurnalistlarimiz va siyosiy sharhlovchilarimiz orasida o'ziga xos nufuzga ega bo'lgan, bir paytlar O'zbekiston televideniyasida oynaga jahonga chiqqanda millionlab odamlar shu odam bilan ko'rishsam bo'larmikan, uchrashsam bo'larmikan degan orzular og'ushida yashagan ajoyib inson Lola Hatamova bo'ladilar. Jurnalistikada uzoqlashib ketganingizdan keyin, televideniyadan ketganingizdan keyin, Amerikada uzoq bir yurtda yurganingizdan keyin ko'proq nimalar haqida o'yladingiz? Endi hayot bir tarzda o'tmas ekan, bilasizmi? Hamma vaqt ham biz xohlagan, biz orzu qilgan narsalar ro'y bermas ekan. 1991-yilda hali O'zbekiston mustaqillikka erishmasidan sal oldin mani hech qanday bir sababsiz, nohaqlik bilan televideniyadan uzoqlashtirib qo'yishgani hamda prezident devondagi ishimdan bo'shatib, umuman boshqa sohaga o'tkazib yuborishgani menga albatta katta zarba bo'ldi. Eng muhimi, o'zim xohlagan ishim bilan shug'ullana olmaganim juda menga yomon ta'sir qildi. Istardim yana televideniyaga yoki radioga qaytib borsam, chunki bilamanki, mani o'zim muxlislarim bor edi, mani ovozimni yaxshi ko'radigan odamlar bor edi. Ana o'sha odamlarni mandan, mani ulardan ajratib qo'yishgani albatta bu noinsoflik bo'ldi. Bir necha yil boshqa sohalarda ishladim. Litseyda dars berdim, hind tilidan, ingliz tilidan. Al-Mashriq kompaniyasida ishladim, tashqi savdo vazirligida. Lekin baribir ko'nglimga mos ish qilmaganim albatta bir armon bo'lib qoldi. Endi Amerikaga ketishimning sababi o'sha vaqtlarda, o'zingiz ham bilasiz, nihoyatda iqtisodiy ahvolimiz tang edi. Bir vaqtlar kuponlarga ham ishlaganmiz. Katta qizim Toshkent davlat universitetiga kontrakt bo'limiga o'qishga kirgan. O'shani o'qishiga yetadigan pulni ham topib bera olmasdan qolganman-da, majbur bo'lib ozgina pul topish umidida borganman. Lola opa, siz avvalo tarjimonsiz, hind tilida. Albatta, men mutaxassisman, filolog, tarjimonman. Va sizning xizmatingizga juda buyuk odamlar bilan uchrashish, diydorlashish nasib qilgan. To'g'ri. Qolaversa, hind kinosining yetuk arboblari Rash Kapurning yonlarida bo'lgansiz, tarjimonlik qilgansiz. Mashhur hind aktyorlari bilan muloqot qilgansiz, ularni tarjimoni bo'lib yurgansiz. Ana shu shirin xotiralar haqida ham ikki og'iz eslasak. Albatta, albatta. 1974-yili may oyida Toshkent xalqaro Osiyo Afrika Lotin Amerikasi festivali bo'lganda men Toshkent davlat Dorul Fununi sharqshunoslik fakulteti 4-kursda o'qirdim. Hali juda katta tajribaga ega bo'lmagan, lekin tirishqoq talaba edim. Faqat 5ga o'qirdim. Hech tur olmaganman. Aloqa edim, aliga yuqori darajadagi stipendiya olardim. O'shanda o'qituvchilarimiz aytishdiki, sizlarga bu yaxshi praktika bo'ladi, borib ishlanglar. Liniya tarjimoni bo'lib, xo'p deb bordik. Mani darrov Raj Kapur o'g'li Rishi Kapurni shaxsiy tarjimoni qilib qo'yishdi. O'sha yili esingizda bo'lsa, Bobbi filmi kelgan edi. Nihoyatda katta muvaffaqiyat qozongan. Men esimda bor, Panorama teatr kinoteatrida shu film qo'yilganda odamlar bitta seansga kirib olishgandan keyin chiqishmasdi. Kinoteatrdan 3-4 qolib ketishardi. Shunaqangi bir yaxshi film. Endi Rishi Kapur nihoyatda kelishgan. Talantli yigit edi. Uni atrofida Tamara Shokirova, Dilorom Qambarova, hamma aktrisalar aylanishardi. Hammasi menga havas kelardiki, sen shu bilan gaplasha olasan, tillasha olasan debman. O'shanda Raj Kapur bilan ham tanishganman. Undan keyingi ko'p kinofestivallarda Raj Kapurni o'zi bilan ham ishladim. Dharmender, Hema Malini, Zina Tomon, Amitabh Bachchan, Shabana Azmi, Anil Kapur, Mithun Chakraborty kabi juda ko'p aktyorlar bilan tarjimon sifatida ishlaganimdan faxrlanaman. Yana Amerikaga qaytsak, sehrli diyorga. Amerikani bizga o'xshagan masalan mahallalari va mahallalarda bizga o'xshagan shu nuroniy otaxonlar yig'ilib o'tirishlari, mehr-oqibat, qadr-qimmat bormi? Bor, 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 albatta. Mana 7 yildan buyon Floridada yashayman. O'rta hol amerikaliklarning orasida yashayman. Ya'ni men yashaydigan o'sha jamoada 96 ta xonadon bor, agar shuni mahalla deb oladigan bo'lsak. Nihoyatda bir uyushgan holda yashashadi. Assotsiatsiya bularga qarab turadi. Har oyda assotsiatsiya uchun ma'lum pul to'lanadi. U pul nimaga ketadi? Haftada 2 marta axlat olib chiqib ketishadi. Hamma yo ozoda, daraxtlarni kallaklab, basseyn bor bizni jamoada, sport zali, tennis korti bor. Ana o'shalardan foydalanish mumkin. 5ta ko'l bor ichida favoralari bilan. Hamma yoq daraxtzor.
Endi kim yashaydi u yerda? O'rta klassga mansub amerikaliklar. Mana uylarni narxi bir 200 mingdan 450 ming dollargacha. Bular ichida hovlisi ham bor, villasi ham bor. Undan keyin townhouse deyiladi, ya'ni ikki qavatli qurilgan kvartiralar, lekin keng. Bayramlarda yig'ilishib turishadi. Mana klub bor, maxsus klubda kechalar o'tkazadigan xonasi bor. Ayniqsa eng katta bayramlar bu Mustaqillik kuni, 4-iyul. Undan keyin Xudoga shukronalar aytadigan День благодарения, Thanksgiving Day. O'shanda odamlar yig'ilib, hamma o'zini uyidan bir narsa og'ziga yoqadigan narsa pishirib keladi. Bir marta ishlatiladigan idishlarni hamma tarqatib, o'yin kulgi qilishadi. Umuman amerikaliklar juda ham xushmuomala xalq, bilasizmi? Birovga birov baqirganini, undan keyin ichib olib baqirgan odamlarni mahal ko'rmaganman. Hozir Amerikada masalan bizning vatandoshlarimiz nihoyatda ko'payib ketdi. Endi ularning asosiy qismi qariyalarga qaraydigan boshqa qoraroq ish bilan shug'ullanadi, lekin qanaqadir davlat ishlarida yoki bir ma'lum bir katta kompaniyalarda ishlaydigan o'zimizni vatandoshlarimiz ham bormi? Surishtirib qarasizmi? Albatta, chiqib qoladi men Facebookda, boshqa ommaviy axborot vositalarida tez-tez qatnashtiraman, ko'rib qolaman. Bir Buxorodan kelgan ayolni politsiyachi bo'lib ishlayotganini ko'rganman Nyu-Yorkda. Undan keyin biznes bo'yicha ancha yuqori joylarga chiqqanlarni bilaman. Undan keyin o'zim bir yosh ayolni taniyman, hali 40 ga chiqmagan, birjada ishlaydi, haligi butun dunyoga tanilgan Wall Street'da o'sha pullarni, aksiyalarni sotadigan joyda, o'sha birjada ishlaydi. Ko'proq albatta kompyuterda ish qilinadi. Ayniqsa men oxirgi 1,5 yil davomida pandemiya vaqtida ko'p odamlar uydan turib ishlashdi. Shu ma'noda men ham o'zim hatto telefonda tarjima qilish degan ish ham qildim. Bu menga nihoyatda yoqdi, chunki uy kiyimida hech qayerga chiqmaysiz. Menga misol uchun meditsina ofisidan telefon qilishadi yoki birorta maktabdan telefon qilib, mana o'zbek tilida ota-onamiz bor, shularga tarjimonlik qilib berasiz deyishadi. Men telefonda yarim soatmi, bir soatmi gaplashaman shu bolani o'zlashtirishi haqida yoki kasalxonaga tushib qolgan farzandi haqida ota-onasiga ma'lumot beraman. Ancha qulay bo'ldi shu tomonlari. Bizni tomoshabinlarimiz qiziqib so'raydi baribir. Shunday mashhur ayol Lola Hatam va bugun Amerikada nima ish qilayotgan ekanlar, hayotlaridan mamnunmikan degan savollar bor-da. Bu juda ham tabiiy, chunki hammamiz ham Amerikaga biroz pul ishlash uchun, oilamizni moddiy ahvolini yaxshilash uchun borganmiz. Buni inkor etib bo'lmaydi. Lekin turist sifatida borganingizda hech kim sizni quchoq ochib kutib olmaydi. Men bu yerda ishlay qolgan, pul topgan demaydi. Qaytanga turistlarga mumkin emas ishlash, lekin Amerikani buyukligi ham shundaki, hatto qo'lingizda ishlash huquqi bo'lmagan taqdirda ham ishlash imkoniyati bor, ayniqsa oilalarda. Yosh bolalarga qarash, keksalarni parvarish qilish. Men ham ishlaganman, oilada ishlaganman, yosh bolalarga ham qaradim. Shu turist vizasi bilan borgan mahalimda. Oxirgi 3 yilda omadim kelib, o'zimni birinchi kasbim tarjimonlik ishiga yana qaytdim. Oxirgi ishim immigratsiya sudining tarjimoni maqomiga erishdim. Bu nihoyatda Amerikada obro'li ish hisoblanadi, chunki Amerikaga butun dunyodan odamlar, muhojirlar kelishadi. Hamma vaqt immigratsiya sudlarida ish qizg'in. Men o'zbek, rus va hind tillari bo'yicha imtihon topshirdim va ingliz tilini yaxshi bilishimni namoyish qildim va maxsus sertifikat olib, ana shu ishni qilyapman. Nolapa, bugun dunyo nihoyatda tez o'zgaryapti. Ayniqsa ilm, fan, texnik taraqqiyot yuksalishi odamzodni ko'p vazifalarini ozod qilib olib qo'yapti o'zidan va shu bilan birga ayniqsa ziyoli odamlar orasida texnik taraqqiyotni rivojlanishi ma'lum ma'noda insonni kitobga bo'lgan mehr muhabbatiga yomon ta'sir qiladi degan fikr ham bor. Amerikaliklarni kitob o'qishga qiziqishlari qanaqa? Amerikada har bir rayonda, har bir shaharda emas, rayonda o'zini kutubxonasi bor. Juda yaxshi kutubxonalar bor. Ayniqsa mana Nyu-Yorkda bo'lganimda men Manhattandagi kutubxonaga ham a'zo edim, Brooklynda ham. Hamma tilda kitoblar bor, rus tilida ham. Xolisiz, men o'zbek tilida ko'rganim yo'q, lekin rus tilida juda ham kitoblar ko'p. Men yashaydigan joyda ham shunaqa kutubxonalar bor, lekin ko'proq hozir elektron asr bo'lgani uchun
Hamma narsa internetda. Mana men bir ikkita yaxshi naqalani bilaman saytlarni, flibusta.com. U yerda istagan kitobingizni istagan tilda topish mumkin. Muammo emas bu. Lekin amerikaliklar ham ko'p o'qishadi kitoblarni. Biz odamlarimiz orasida Amerikaga bordingmi, qaytib kelishing qiyin bo'ladigan gapim bor-da. Chunki shunaqangi joy o'ziga tortib oladi, jozibasi bor deydi-da. Bu odam o'ziga bog'liq. Boydek tilni bilib, o'sha Amerikani jamiyatining ichiga kirib keta olsa, o'sha yerda o'zini o'rnini topa olsa, o'z ustida ishlasa, Amerikada hatto bilimni ham tekinga olish mumkin. Mana qo'lida green kartta borlarga ingliz tilini bepul o'rgatishadi. Faqat kurslariga qatnasangiz bo'ldi yoki daromadi kam oilalarga davlat yordam berib, grant asosida kollejlarda yoki universitetda ham o'qitadi. Juda yaxshi tomonlari shuki, bilasizmi, men qizim hazillashadi, Amerikada o'rta hol bo'lish qiyin deydi. Yo juda ham boy bo'lishingiz kerak, yo juda ham kambag'al bo'lishingiz kerak. Kambag'allarga davlat juda ko'p yordam beradi. Ovqat puli beradi, $200 har oyda. Tekin meditsina beradi. Go'yda arzonroq uylarni olish imkoniyati bor. Shu tomonlarni albatta ta'kidlab o'tish kerak edi. Yana bitta jihati, Amerikani haqiqiy demokratik so'z erkinligi juda ham bemalol mamlakat sifatida e'tirof etiladi. Ommaviy axborot vositalarini ahvolida gapirsangiz, Amerikani. Ommaviy axborot vositalari shunaqa katta kuchga egaki, ular hatto davlat idoralarida ishlaydigan mansabdorlarning oyog'ini osmondan quvarishi mumkin. Mana yaqinda 11 yildan beri Nyu-York shtatining gubernatori bo'lib ishlayotgan Andrew Cuomo'ni ishdan olib tashlashdi, chunki bir 11 ta ayolga jinsiy tegajog'lik qilgan ekan. Nima bizda jinsiy tegajog'lik qilmaydimi to'ralar? Juda ham qilishadi-da, lekin hech qachon ularni jazolashmaydi. Doim ayol kishi aybdor bo'lib qoladi. G'unajin ko'zini suzmasa buqacha ipini uzmaydi-ku deb hamma ayb ayolga to'g'rilashadi. Amerikada unaqa emas. Bitta ayol borib, menga shu nojoiz qo'l tekkizdi, noto'g'ri harakat qildi desa, o'sha odam albatta sudga yuzlashishi bu tabiiy narsa. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Kim bo'lishdan. Hatto prezident, mana bizni prezidentga ham bir ikki, Joe Baydenga bir ikki marta shunaqa hujumlar bo'lyapti. Hali isbotlab berishgani yo'q, qaysidir ayolga boshqacha qaragan deyishadi. Har bir jurnalist o'z fikrini aytish huquqiga ega va uni hech kim to'sa olmaydi yo'lini. Bizni taniqli jurnalistimiz Lola Hatamova O'zbekiston televideniyasida ishlagan davrlarni qanday eslaydilar? Albatta, juda yaxshi nom bilan eslayman. Men hali talabalik, tolibalik vaqtimdayoq televideniyaga chiqqanman. Hali 4-5 kursda qizlar davrasi, kuylan yosh xonandalar, doira raqsga chorlaydi, internatsional do'stlik klubi degan kabi nihoyatda xalq ichida mashhur bo'lgan ko'rsatuvlarni boshlovchisi bo'lganman. Undan keyin jiddiy ko'rsatuvlarga o'tganman. Olamda nima gap, haligi jahon ayvonida bo'layotgan sharhlarni ta'riflab berib, o'shanda ham menga o'zimga yarasha haligi muammolar bo'lgan. O'zimni hamkasabamtek partiya majlisi so'zga chiqib, ayol kishiga siyosatda nima bor, konsert-konsertini olib borib yuravermaydimi degan gaplarni gapirishgan. Lekin o'shunaqa to'siqlarga qaramasdan men baribir oldinga intilganman va buni faxr bilan eslayman. Islom Karimov o'lgandan keyin men o'ylagandimki, men uchun O'zbekistonga yo'l ochiladi deb o'ylagandim. Men ish tajribam, malakam, bilimlarimni hali ham bo'lsa o'zbek xalqiga sarf qilish niyatim bor. Lekin afsuski hali amaldorlardan, mansabdorlardan biror bir taklif, nido chiqqani yo'q, lekin men hozir ham xudoga shukr ishsiz o'tirganim yo'q. Meni Amerikada qadrimga yetib, bilimimga yarasha baho berishyapti. Minnatdorman unda. Men istardimki, shu O'zbekistonimizda ham tezroq shunaqa farovonlik, to'qchilik, shodonlik bo'lsa. Bilasizmi, mana metrolarda yuraman, jamoat transportida bir tabassum qilgan odamlar juda ham kam. Amerikada o'rganib qolgan ekanman, hammani chehrasi ochiq, hamma xushnud, baxtli bo'lganiga. Bizda odamlar hali ham tashvishli. Shu qatdan pul topsam ekan, oilamni qanday boqsam ekan degan tashvishlar orqada qolsa, iloji bo'lsa qonunlar zo'r ishlasa, konstitutsiyaga rioya qilinsa, men tushunmayman, qanaqa qilib ikkita muddatdan ortiq prezident ishlashi mumkin. Bu noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki qo'yib bersangiz, albatta kimdir bir umr hukmronlik qilishni xohlaydi. Haligi eski
o'zbek xalq ertaklarida yozilgandi, lekin ularni chegaralab qo'yish kerak, boshqa yangi odam kelishi kerak, yangi kuchlar kelishi kerak. Bir so'z bilan aytganda qonunlar juda ajoyib ishlashini xohlardim. Siz O'zbekiston Respublikasi prezident devonida ishlagansiz va O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov nazariga tushgansiz va hatto xalq orasida Islom Karimov bilan yaqin munosabatga kirishgan degan mish-mishlar ham tarqagan. Va ana shu mish-mishlar sabab Lola Xatam va O'zbekiston tark etib Amerikaga ketdi degan gaplar bor. Ana shu mish-mishlarga bir ozroq oydinlik kirsangiz bo'ladimi? Bilasizmi, bu mish-mishlarga shaxsan men hech qanaqa sabab bermaganman. Men tomonimdan biron bir harakat bo'lmagan. Ha, meni bilimimga, meni talaffuzimga, televizion ko'rsatuvlarimga Islom Karimov juda bir qoyil qolganlar, o'zimga ham aytganlar, hind tilini shunchalik yaxshi qayerda o'rgangansiz, shuncha bilim bilan tilingizni nima qilib yuribsiz degan gaplarni aytganlar. Men o'ylaymanki, jurnalistlar hamma tomondan bilimdon bo'lish kerak, nimaga endi televizionda misol uchun haqiqiy mutaxassislar ishlamasligi kerak. Lekin mana shu suhbatdan keyin 3 oydan keyin meni Vazirlar Mahkamasiga ishga taklif qilishdi. Ommaviy axborot vositalari bo'limiga sektor mudiri sifatida, yana yarim yildan keyin prezident devoniga matbuot xizmatiga konsultant sifatida. Men o'zim bir karyera qilish, katta ishlarda ishlashni hech qachon orzu qilmaganman. Boya aytganimdek, majlislarda haddan tashqari prezident meni shaxsimga ko'p e'tibor berib yuborganlar. Katta-katta so'mini majlislarda Loloxon, men to'g'ri aytyapmanmi, Lola Muhammadjonimni, men gapim to'g'rimi degan gaplar bilan odamlar ham hayron qoladi. Nimaki kechiga kegina kelgan bu yoshgina kadrga shuncha e'tibor deb men o'zimga noqulay edi. Lekin boy gap so'zlar chiqqandan keyin hech qanaqa aybi bo'lmagan men jazolandim-da. Haligi nima deydi, bu gapni haqiqiy tarqatganlar bir chekkada qolib ketdi. Mana mana shu nohaqlik haligacha albatta meni qiynaydi, lekin shuni albatta bir umr yuk qilib ko'tarib yurishim noto'g'ri. Men bilamanki, amalni, mansabni olib qo'yishi mumkin kimdir, lekin sizni bilimingizni, sizni malakangizni, qobiliyatingizni hech kim tortib ola olmaydi. O'shaning uchun mana o'zimni yo'limni topib Amerikada ham ma'lum bir darajaga yetib yuribman. Qadrli yurtdoshlar, demak, bugungi suhbatdoshimiz taniqli siyosiy sharhlovchi, tarjimon va jurnalist Lola Xatamova bo'ldilar. Lola opa, sizga katta rahmat. Ajoyib fikrlar uchun charchamay salomat bo'ling. Katta rahmat. Sog' bo'ling.